Hurmatli Eski Jomboy mahallasi fuqarolari, mana Xadjayev olim Odil kuyovim ekanliklarini hammalaringiz bilasizlar. Mana 3 oy oldin qizimni jag'ini sindirib, tishlarini sindirib tashlagan edi. 3 ta bolasi uchun kechirgan edim. Bundan ichki ishlar ham xabardor. Bu safargisida shisha parchalari bilan bet, yuz qismiga, tana qismlariga bir necha joyiga jarohat yetkazib, uyiga qon jo'shagan holatda tashlab ketgan. Shundan keyin qaynonasiga больница ga olib boring desa, больница ga olib boring desa, uyimizni sharmanda qilyapsan, men seni davolataman deb rayonda o'tiradigan qizi Ortiqova Umidani chaqirib, u kelgancha yarim soat, bir soat vaqt o'tib, qonga belanib yotgan qizimni bular aldab больница ga olib boraman, yiqildim deb aytasan deb, больница ga olib boraman deb yo'lda har xil haqoratli so'zlar bilan asabiga tegib, o'zini o'ldirishga majburlab, Mirza Ariq kanalini ustidagi ko'prikni ustiga qon jo'shagan holatda tashlab ketgan. Shuning uchun shu aka singillarga, shu oilaga iltimos, g'oyibdan falokatlar o'zlariga kelishini so'rab, bitta duo qilib, omin qilib qo'yishlaringizni so'rayman. Omin, Allohu akbar. Yanagi keyingi murojaatim ichki ishlar xodimlariga. Ichki ishlar xodimlari, sizlardan iltimos, shu ishni ko'ryapsizlar. Sizlarga yana aniqlik kiritish maqsadida qizimni bir necha joyiga shisha parchalari bilan jarohatlaganligi uchun Xadjayev Odilga 97-moddaning 2-qismi bilan ish ko'rishlaringizni so'rayman. Uyidan yaxshi gapirib, больница ga davolataman deb olib chiqib, yo'lda har xil haqoratli so'zlar bilan, qolipga sig'maydigan so'zlar bilan qizimni stress holatga tushirib, o'zingni o'ldir deb turib, Mirza Ariq kanalini ustiga, ko'prikni ustiga pishqirib oqib yotgan kanalga shu ishlarni yopish uchun o'zingni o'ldir deb tashlab ketib ganligi uchun Ortiqova Umidaga 103-modda bilan ish ko'rishlaringizni sizlardan iltimos qilaman. Haliyam rahmat guvohim bor. Shu qo'shnimiz Shodiyev Baxtiyor aka shu yerga kelib qolib, qizimni больница gacha olib borgani uchun Shodiyev Baxtiyor akaga rahmat aytaman. Amin.